Спокойный bo'lsang, O'zi man jaqqa. Спокойный man, Timur. Просто ayol kishi telefonim bo'lmasa, meni miyalarim buzilib ketadi yana, qarab tur. Yana olib turibdi. Yana отчет so'raydi. Alo. Kerak bo'lsa, topib olasan. Ko'rdingmi, sal nervishataman. Man sal odam nervishataman. Спокойный bo'l, jo'ra. Bo'ldi, спокой. Man telefon urganimda qo'yib berasanmi? Hı? Man san o'yinchiqmanmi ya? Hı? Yosh bolalar o'ynaydigan o'yinchiqmanmi ya san? Ya Kinder Surprise'dan chiqadigan ichindagi o'yinchiqmanmi ya? Man telefon urganda, tushundingmi? O'zing ham prinsessa bo'lsang ham yaxshimi? Hayda, hayda, ne desan? Ne desan? Otaxon, supermarketdaman, uyga xarajat etib turibman. Hayda, Ataxon, hayda. Ataxonda ekan, hayda. Assalomu alaykum. Ish qizgamadimi ekan beri? Yo'q. Ne desan? Otaxonda yo'qsan-ku. Sen toshni qaynatib tursan, o'ynash po'ynashlaring bilan yursan. Otaxon, supermarketdaman, shart yonidagi. Yo'q ay. Necha filiali bor bu yerni, брат? 4 filiali bor. Yaxshi, rahmat. Gapdan ochiq gapir. Qara, hozir ish xotinni boqa, eng keyin sindirib qo'lini olib beraman. Ko'p gaplayvermay, olamay bu paketlarni. Yaxshi, do'ndiqchamga ne ishlataverasan? Yur, yaxshi, yur. Bo'ldi, bildim Otaxondaligini. Do'stim bilan xotin bilan uyga tashlab bersan. Salonga borishim kerak hali man. Hali salonga borib, xotin tashlab, keyin men uyga tashlab, xarajatlar uyga olib borajak ekan.